Sultan Malik Kashgari. Sultan Malik Kashgari miladiya 14-asrning oxirlari ayni chog'dagi Qashqarning amir lashkari Temür Malik oilasida dunyoga kelgan. U tug'ilgan yillarda Amir Temür bilan Amir Qamariddin orasidagi 22 yillik urushlar asosan oxirlashib qolgan edi. Mazkur urushlarda zafar quchgan Amir son-sanoqsiz donglik arboblarni yangi qurgan davlatini har tarafdan qudrat topqizish uchun Samarqandga ko'chirib olib ketgan edi. Amir Temür Malik va go'dak o'g'li Sultan Malik 1389-yildan boshlab Samarqanddagi yangi hayotini boshlab Amir Temürning Xorason, İran, Afg'oniston, Hindiston, Ozarbayjon, Iroq, Kavkaziya, Suriya va Turkiyalarni bo'ysundirish urushlarida Amir Temürning yenida bo'lgan. Temür Malik nihoyatda jasur va dono kishi bo'lib, Temuriylar imperiyasining qurilishi va mustahkamlanishida muhim rollarni o'ynagan. Amir Temür 1405-yil 2-oyda Xitoyga yurish qilish yo'lida tuyuqsiz qazo qilgandan keyin Temür Malik bütün qo'shinning sardorlarini yig'ib, Amir Temürning vasiyati bo'yicha uning nevrisi Pir Muhammadni yangi hukmdor qilib tikladi. Temür Malik va o'g'li Sultan Malik Kashgari Shahrukh Mirzoning eng yaqin tayanch odamlariga aylanib, 1408-yili Shahrukh Mirzoning Temuriylar taxtiga chiqishiga ko'p kuch chiqardi. Shahrukh Mirzo 1447-yili nevrisining isyonini bostirish uchun harbiy yurishga chiqqanda Ray shahrida qazo qilgandan keyin Temuriylar saltanati ikkinchi qitimliq to'liq yemirilish xavfiga duch kelgan. Sultan Malik Kashgari Mirza Ulug'begning tarafdori bo'lib, bo'lgunchilik qilishga uringan amirlarni va xonzodalarni mag'lub qilgan. Sultan Malik Kashgari bu ishda Alisher Navoiyning otasi G'iyosiddin Baxshi va uning do'sti Davlatshoh Baxshi qatorliqlarga tayangan. Mirza Ulug'beg 1449-yili kuzda o'z o'g'li Abdulatif Mirzo qo'lida qatl qilingandan keyin Sultan Malik Kashgari Mirza Ulug'begning nevri inisi Abu Said Mirzoni Buxorodagi zindondan ozod qilib Samarqanddagi xonlik taxtiga chiqargan. Abu Said Mirzo Sultan Malik Kashgarining siyosiy takliflarini qabul qilgan bo'lg'achqa hokimiyatni tez orada mustahkamlab Xorason, Afg'oniston, İran, Iroq va hozirgi Ozarbayjonlarni qayta egallab, Amir Temür zamonidan buyanqi qayta kuchlanishni maydonga keltirgan. Sultan Abu Said Mirzo 1469-yili Atiyozda hozirgi Qorabog'da Oqqo'ychilar sardori Uzun Hasan qo'lida qatl qilingandan keyin Temuriylar xonligi yana bir qitim yemirilish xavfiga duch keldi. Ayni chog'da vaziyatni to'liq tizginlaydigan kuchli taxt varislari bo'lmag'achqa Temuriylar tunji qitim Hirot va Samarqand markazlik ikki bo'lakka bo'linishga mahkum bo'ldi. Bir butun imperiyani bir markaz asosida tutib turishning endi mumkin emasligini sezgan Sultan Malik Kashgari darhol ayni chog'dagi Samarqandning bosh valisi bo'layotgan inisi Mahmud Jonibek va Hirotning valisi bo'layotgan o'z o'g'li Ahmad Hojibeklarga kaskin buyruq tushirib, Abu Said Mirzoning 3 o'g'liga Amu daryosining shimolidagi Mavaraun Nahir, Farg'ona va Badaxshonni taqsim qilib berib qolmay, yana texi ularning hammasini Yunus xonga kuyovul qilib xonlikning shimoliy qismida tinch tartib o'rnatgan. Amu daryosining janubiy qismining Yodikor Mirza qo'lidan Hüseyin Bayqara qo'liga o'tishini qo'llab, Hirot markazlik janubiy qismning mutlaq birligini saqlagan. Shu vajidan Mir Alisher Navoiy o'zining Majalisun Nafais nomli qimmatlik asrida Sultan Malik Kashgariga nihoyatda yuqori baho berib mundoq degan. Sultan Malik Kashgari o'z zamonisidagi tangdoshsiz shaxs bo'lib, zamonimizda texi hech kim uningdek hurmat va nopozga ega bo'lib boqmadi. Miladiya 14-asrning oxirlaridagi urush yillarida azizani Qashqarda tug'ilib,
balılık, yaşlık ve kıranlık devirlerini Tömöriyler xonlik ordusida o'tkazib, bütün hayotini bu xonlikning birligi, tinish amonligi va gullanishi uchun to'liq sarf qilgan Sulton Malik Koshig'ariy milodiya 15-asrning keyingi yarmida Xuroson diyorida vafot bo'lgan. Uning inisi Mahmud Jonibek va o'g'li Ahmad Hojibeklar uning orzu armonlariga varislik qilib, Tömöriylar saltanatining Mavraun Nahir, Farg'ona va Xurosondagi mavjudligining toki 1500-yili va 1700-yillargacha davom qilishini kapolatga ega qilgan. Sulton Malik Koshig'ariy vafot bo'lganda Tömöriylar hukmronlari uning oxiratlik ishlarini xuddi Amir Temurning dafni ishlariga o'xshash hayvatlik va dag'dug'liq shaklda o'rinlashtirgan. Xonlikning har qaysi viloyatlaridan uning oilasiga ta'ziya va marsiya maktublari yetib kelgan. Alisher Navoiyning bayonlariga qaraganda Sulton Malik Koshig'ariy Tömöriylar imperiyasida ilgari hech kim erishib boqmagan, hurmat va izzatga erishgan yagona davlat arbobi edi. Uning yarashtirish va tuqqanlashtirish chorasi Tug'luq Tömürxon va Amir Temur jamoatining 111 yillik adovatini to'liq tugitib qolmay, yana texi mazkur ikki jamoatning naslidan ikki ulug' kishining Yakan va Dehli shahrini markaz qilgan ikki cho'ng dunyoviy saltanatni tiklishiga asos solgan. Mushu nuqtadanla Sulton Malik Koshig'ariyni Tömöriylar imperiyasining haqiqiy davlat otisi deb qarashga bo'ladi.